Ko'p-ko'p narsalar ola olasizlar do'konimizda yangi, уже biz keyingi, ay dovdi. Hozir to'xtang. Voy, tuz. Mana yana ballonini tashlab ketibdi-da. Oxiri ishoninglar, mana shu yerga kimdir ballonini tashlaydi, kimdir mashinasini kuzovini tashlab ketadi bir kuni. Bitta mashina qilib olaman-da. Bitta mashina terib olaman shunaqa qilib. Bitta akkumulyator tashlab ketishadi keyin, bitta kompyuterni monitorini tashlab ketishadi. Ertaga protsessor tashlab ketdinglar a. Ha, mayli. Sut oldingizmi? Nima sut oldingiz? A? Sotilyaptimi mana ularimiz o'zi? Itam pitam olmayapti buni. Nima oldim men bularni? Sotilmasa. Crispy Potato Pops 20 dollar pulim qoldimi? Voy, men nimalar olyapman? Pulni men shunday sovurib yuboryapman-ku men. Pul shunday ketyapti, akalar. Ishoninglar, agar ertaga shuni narsalarni narxi 2 barobar yo 3 barobar qimmatlab ketsa, menga kelib olib nimaga qimmatlatdingiz demanglar. Bo'ptimi? Iloji yo'q. Yashashim kerak men ham. Ana shuning uchun menga bijir-bijir qilmanglar ertaga kelib olib. Nimaga qimmatlatib yubordingiz deb. Bo'ldi. Bu yerdan zing'illang tezda. Nima, hech nima qo'ymay chiqib ketdingiz a hozir? Siz nima, yulduzcha ham qo'ymadingiz? Ha? Hali kechagi kuni kelganingizda qora deb ermalaganimga yulduzcha ham qo'ymadingizmi? Xafa bo'ldingizmi? Xafa bo'ldingizmi mendan, ha? Xafa bo'lmang. Xafa bo'lmang. Sut qolmadi deysiz. Sut qolmadi deb asabga tegasiz. Sigir sut bermayapti, nima deysiz? Sut olib kelib qo'yaylik заказ qilib. Pul ham yo'q-da. 157 dollar birpasda pul topibman. Pul bor ekan. Yo'q, bilyapsizlar, bir kishiman. Men ham sizlarga robot emasman. Charchamaydigan. Men ham charchayapman mana pul sanaverib. Aga borib o'zinglar uchun o'zinglar savdo qilinglar. Yangi kelgan tovarlarni shunday mana taxchalarga terib qo'ysam, sizlar keyin menga kelib olib bejir-bejir qilmaysizlar. Anavi narsangiz tugab qolibdi, olib kelib qo'ying. Men sizlarga nima, robotmanmi? Uxlamasdan sizlarga men savdo qilyapman. Ha, mayli. Bola bola to'y bola, shirin bola, cho'x bola. O, to'rttasini уже bitta qo'lda ko'tarib ketish bu hammaga ham emas. Opa, singlim, qoching. Qoch! Nima, tuz. Tuzni maga buni maga qo'y. Bunisini maga qo'y. Ha, sizlar ham mana shu yomon tez kelasizlar-da. Bunday kirib turib sal bunday do'konlarimizni aylaninglar. Hech nima yo'q bo'lsa ham hovlilarga borib kelinglar-da. Keyin sal vaqtinglar o'tadi, sal bunday qon yuguradi sizlarda ham bir.